Samarkandlik amirlar restoranda. Ofitsiant, bog ko'kajon bitta. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar, nima buyurasizlar? Ibn, sen Chingiz bachasimisan? Qaysi Chingiz? TikToker. Ayo, yo, yeyishga biror nima zakaz qilasizlami? Ko'kajon, kichiri bormi? Qana kichiri? Ibn, yevropeski restoran bu. Yevropeski avqatda zakaz qilish kerak. G'ilbinni bering. Akalar, bizda unaqa narsalar yo'q. Ichishga biror nima aytasizlami? Kola bormi? Ha, bor, qanaqasidan? Qarasdan olib kel. Ha, boshqa narsa ayting. Fanta bormi? Ha, bor, qanaqasidan? Kolaligidan be. Aka, undan ko'ra sharbat aytinglar biror xil. Qo'lingiz bormi, ko'jon? Akalar, xullas men sizlarni tushunmadim. Hozir xo'jayinni chaqiraman, o'zlari bilan gaplashasizlar. Chaqirgan xo'jayinni? Mana bu kishi bizning xo'jayinimiz. Ibi, Furqat Turkiya boshimich. Nanalar o'lsin sizlar. Lolochani divonachasin kiribsiz lekin. O'laysiz ha. Boya nima ovqat yemoqchi edinglar? Aytinglar bu kishi xo'jayin. Kichiri bering. G'ilbinni bering. Choy berasin, choy. Sabulmondalar, nanay pirashxonasim bu. G'ilbinni pilbinni qilasa, go'sh buma, mavzumam xusatlikma. Yevropeski restoran bu. Yevropeski ovqatlar zakaz qil. Pinchuza salat bering. Xudoga so'zdim, garotchi. Ay.